qildi. Qorastir olib chiqqan mana. İkinci pozitsiya o'sha premium pozitsiyasida. 2019 degan jentra. O'sha Yevroga chiqqan partiyadan da bu devo bo'lib. Sidinalari CD yonida. Norzonga beramiz. Akabini pulini ichib endi. 82 dan tushib beramiz. Mashina o'ta kuchli. 8200 dan tushib beramiz. Xudo xolasa yiliga. Yaxshi aka. Kraskalari puli. 8500 dan kami bor. 2018-yil ishlab chiqarilgan Damazlardan boshladi, aziz do'stlar, Damazlar qatorini xudo xolasa har xillardan, yangilar, eskilardan chiqarishga harakat qilamiz. Yurgan ham do'stlar, 1991-yil ishlab chiqarilgan Kare eski labo'da ko'ramiz navbatdagisi. Qancha yurdi aka bu? Yemka qolaman aka. Do'stlar, Damaz vanlardan ham so'raganlar bordi. Mana Damaz van o'sha yukka mo'ljallangan avtomashina 2013-yil ishlab chiqarilganidan. Assalomu alaykum barcha-barchaga Barakot Uz kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Siz azizlar bilan Farg'ona avtomashina bozori 3-chi qism videoroligimizda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Ushbu videoroligimizda Damaslar, Labolar, Pultoparlarni ham qo'ldan kelgancha syomka qilganman. Gentra Nexialar ham bo'lib qolishi mumkin. Videoyimiz yoqsa doimidek like bilan qo'llab-quvvatlab kanalga obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan keyingi videoroliklarimizni o'tkazib yubormaysizlar azizlar. Siz azizlarga yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik tilagan holda videolarimizni boshlaymiz. Trekerlardan ham ko'pchilik do'stlarim so'rashyapti o'zi. Qorasi chiroyli chiqqan mana. Ikkinchi pozitsiya o'sha premium pozitsiyasida. 2019 deya yilini. 18-lik sakadiskada, davatskoy. Juda ham yoqimli mashina. 39712 km masofa bosib o'tgan avtomat korobkaligidan. Ko'ramiz ko'riga bor avtomashinani. Gaz pastlari bormi aka buni yo'q, gaz qo'yilmaganmi? Gaz qo'yilmagan. Avtomashinamizga gaz yo'q ekan. Akkumulyator holati yaxshi, abes endi hech qancha yurmagan mashina. Holati yaxshi. Bu texnik holatlari yaxshidir aka, motor korobka, hada o'ylari. Orqada orqadagina bagajligi bor mashinamizni. Zapas balonimiz tushmagan, balon kunish ta'mirlatlari o'zini o'rnida. Chiroyli holatda bu yerda mana yopish uchun ruchka ham bor. Kraskalari tozadir. Kraskasi tozadir. Puli nechpi? Pulini 17.5 dan tushib beraman. 17500 dan kami bor. Bozor qancha qildi aka, sir bo'lmasa? Bozor endi 1-hafta aka. Endi chiqib turibmiz. Dokumentiga bilan beramiz. Parter varianti bor. Bir 12 ming puli bo'lsa beramiz, bir 10 mingga chiqib qoladi varianti. 12 ming atrofida puli bo'lsa qolganini variant qilib beraveramiz. Bog'lanib savdolashib sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi do'stlar, narxnomalarini, to'liq ma'lumotlarini berdim degan umiddaman aziz do'stlar. 2016-yil ishlab chiqarilgan Gentra, o'sha Yevroga chiqqan partiyadanda bu devo bo'lib. Sidinalari CD yonidan. Balon holatimiz yaxshi. Qancha yurdi aka? 70 ming yurgan ABS konditsionerlari bor ekan. Bu yerda qo'l tegadigan joyimiz avshukasini chiroyli qilib berishgan. Karbonlari bor mashinani. Abagrev sidinamizga chexol taqilgan. Mana rezinovi ko'rik, tablolari terilgan ekan. Tablo terilmam. Yangicha tablo qo'yilgan ekan mana do'stlar. Xo'p, bu tabloda ko'p ekan. To'g'risi akam menimcha borini aytyaptilar. Baribor Abagrev sidinasi. Aka tablo almashgan ekan-a? Yangi tablo. Yangi tablo qo'yilgan. Endi hisob-kitob bo'yicha 70 ming yurgan. Mashina holati chiroyli endi, ancha-muncha qarab qo'yilgan ekan. Kraskalari tozami aka? Kraskasi toza. Motor korobkasi yaxshi, hada o'ylari yaxshi. Bir qo'l. Yog'larigacha almashtirib qarab, kiks yola quyilgan ekan. Hop, akkumulyator holatlari yaxshi. Ochmaydimi aka o'zi? Bir ko'ramiz. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi aka, xudo xolasa. O'rinli. Tashladi mashinasi ekan do'stlar. Balon kunish ta'mirlatlarini ko'rdingiz, zapaskasi yaxshi, kraskasini tozaladi, katta yumshoq balonlari bor. Devodan balon qo'yilgan. Puli nech pul aka buni? 9 dan tushib beramiz. 9 mingdan kamini qilib beramiz. Birinchi bozorimi yo narx ko'rdimi aka? Endi chiqdi. Narxiga yaqinroq aytsak bir 8.5 da atrofi desak bo'ladimi aka yo devaroqdami? Kelishamiz. Kelishamiz. Barterga ham kelishamizmi aka buni? Variantgachi? Yo'q. Variantga chiqmaydi. Faqat naqd pul. Dokumentini aytdi, generalni bilan bitadi deb.
Bağlanıp görürsünüz dostlar. Gentra navbatdagi Stalnoy svetdagi avtomashina bo'ldi. Do'stlar, ko'p bildi mana yilingiz kiro, lekin yurgani ozidan ekan. 2013-yilda ishlab chiqarilgan 44 000 kilometr yurgan. Buferi ham uzuniki, kraskasi bo'lmagan. Ko'rsatolasizlar deyaptilar ekan. Ko'rsatib o'tamiz bir qator mana 44533 kilometr bosib o'tgan masofasi. Salonimiz lüks. Paysa bo'yicha 3 ekan, 3-chi pozitsiya avtomashinamiz, bu nikelchalari bo'ladi, hatbatlarida. Audi sistemi. Paysasi 3-chi pozitsiya, rulimiz tushib chiqadi. Bo'ldi aka. Olib beraman sizga aka. Ha, qo'yib beray. Oqani o'tganim edi, men boshqa narsaga so'radim deb. Rulimiz tushib chiqadi, lekin yaqinlashib, uzoqlashish bo'lmaydi ko'bitlarimizda. Zavodchi antifrizlar. Antifrizlar ham zavodchi o'ziniki aka. 1.5 BMW motorimiz. Gaz qo'yilmagan ekan bunga, benzinda yurgan. ABS konditsioner bor doimidek, 3-chi pozitsiyalarimizda. GCV ham chiroyli rang to'g'risi, kimga qanaqa? Nuqsoni yo'q. Saqlangan mashina sevilar ekan-da aka. Orqasi yopilib qopdi shekilli. Bo'ldi ochildi. Orqalari chiroyli holatda ekan. Zapaskalarimiz tushmagan, balon kelishdan kirat o'rnida. 2013-44000. Bu holasi chiroyli mashina ekan sizlar. Yilini hisobiga narxini arzon qilib beramiz aka, buni pulini ichib bilendi. 82dan tushib beramiz, mashina o'ta kuchliyapman. 8200 dan tushib beramiz, xudo xolasa. Yiliga qaramay minaman degan odam yaxshi ekan aka. Hani killa keyin sotaman biz, yaxshilab minaman degan odamga, yilali o'ynamaydigan odamga narxnovasi yaxshi xudo xolasa. 802 dan kami bor deyaptilar, yo'li bilan qilib qo'yib beradilar ekan xudo xolasa. Aka, buni dokumentga generalni beramiz, ha? Dokumentda muammosi bo'lmaydi, generalni bilan ishimiz bitaveradi aziz do'stlar. Pasportdan hisob ma'lumoti. Shot spravka o'sha hisob ma'lumoti. Bir qo'l minilgan deb 44000 yurgani ham aytib turishi mumkin. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti, paysa bo'yicha 3-chi pozitsiya aka bu. 3-chi pozitsiya, 1.8 motorligidan. Top ko'rsatib o'tamiz. Qancha yurdi aka? 270 000 kilometr yurdi. Karbon nevi stavkalarimiz, tashib kelar uzuniki. Poliçi hollari bor. Injektor metan qo'yilgan ekan, avtomat korobkaligidan bar bor mashinada. Injektor metan emulyatori. Luklarimiz hozirgi kunda vajni bo'layotgani 1.8 motorimiz, injektor metan, ABS konditsionerlari bor edan aka. Kimlardir holatlari yaxshi, chiroyli holatda. Orqalarini ko'rsatsak, gazlari bor, 100 talik temir metan. Lacetti'lar shunisi yomon, gaz qo'yilsa hech qancha joyi qolmay qoladi orqasida. Zapas balonimiz yaxshi bo'ladi, balon kuchlar yo'q ekan, dam kirati bor lekin. Buni motor hadovlari yaxshimi aka? Benuqson ha xudo xolasa. Tashladi mashinasi. Kraskalari qanday? Kraski 2 ta paroy, nari oq qanotni chizig'idan pastida. Paroy endali gullagani sepilganmi? Hammasini kasallik. Ha, o'zini Lacetti'lar kasali bo'lib qoldi. Bu tomonda qaysi tomondan deyani? Orqa qanotda bor. Orqa qanotda kraskasi bor. Ichiga o'tmagan. Puli nechpa? Pul 7000 dan o'rta beraman. 7000 dan kami bor. Narx bo'ldimi aka? Narx ko'rdim mashina. Endi chiqib turibdi. Hali narx baho bo'lgani yo'q. 7000 dan kam bo'ldi, yozib beramiz, kelishtirib beramiz, aka, yo'li bilan qilib. Barterga variantga? Barter bo'laveradi. Barter varianti yo'q, barterga ilovasi. Barterga ham 1-2000 yetmasa, bir aroyga beriladi. Bir aroyga. Variant hisoblamaymiz. Variant hisoblamaymiz, o'sha belgilangan, kelishilgan summadan o'zgartirasiz, ilovasi bor. Dokumenti generalni bilan bitadi. Hamma yo'q. Dokument muammosi yo'q, generaldamingiz beriladi azizlar. Ko'ramiz, Lacetti so'ragan obunachilar. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 do'stlar, cho'ko rangdagisida mana sizlar uchun. Qancha yurdi aka 19? 19 000 yuribdi. Akkumulyator holati yaxshi, 1.5 ABM motorimiz, konditsioner ABS'lari bor. Gazlar qo'yilgan ekan. Ikkinchi pakeliyani, balon holati yaxshi. Yaxshiligini ko'rsatmaydigan balondan ekan, o'tishi yaxshi. Salonimiz lüks poli qilingan. Chexol zavod. Qo'ygan joyi zavod, antiradari bor ekan. Beriladimi yo'qmi? So'rab o'tamiz. Aka, antiradarni berib yuboramizmi, yopib olamizmi uni? Kelishamiz. Kelishuvga bog'liq. 90 talik gaz. Zapas balonimiz tushmagan, balon kuchlari ham kerak o'zini o'rnida.
Teknik holati yaxshi aka. Kirasiyalari? Toza. Puli? 8500 beraman. 8500 dan kami bu. Qancha berdi aka bozor qiziq suvda qilgan? 79. 79 ga bermaydi. 8 atrofida ish bitar ekanda. Barter varianti ham bormi? Faqat naqdki. Dokumentga generalni beramizmi? Dokument tamommasi yo'q, generalni bilan ish bitaveradi aziz do'stlar. Cho'k o'rangdan so'raganlar bordi, bemalol bog'lanib ko'rasiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 do'stlar. Nexia 2 lardan so'ragan qiziqqan obunachilarimiz uchun mana 1.6 motorligidan lyuks bes konditsioner paysa bo'yicha. Maysasi lyuks bes konditsioner bilan gazlari bor, gidrolikasi bor, birkamiz o'chib ketib qopti. Balon holatlari yaxshi, motor hada o'ylari yaxshimi? Ha, ayb nuqsoni yo'q, xudo xolasi. Prosto gidrolika ekan, paysa bo'yicha lyuks bes konditsioner emas ekan. Poliga bor, chexoli bor, audio sistemasi. Orqalari parda bilan jihozlangan, pol nisbi. Qancha buni? Aka, shuni bosib o'rasin. Ochildi? Bosib edim. Ochildi. Bo'ldi. Mana, orqalari. Orqalari chiroyli, yaxshi holatda. Zapaskamiz ko'rinmayapti, bor ekan zapaskamiz. Zapaskasi bor, orqalari shumka bo'lgan ekan. Metanimiz temir, xudo xolasa. Toplari yaxshi. Toplari ham navrot qilingan, qip-qizil qilib qo'yishibdi, o'q joylarini yo'qotib. Kraskalari qanday? Kraska kapot qanaqa? Ikki qanatmi? Bitta qanatli, bitta qanatli. Bitta qanatli. Bitta qanatda kapot. Qo'ygan joyi toza. Puli nech pul buni? Buni ham 5000 dan. 5000 dan tushirib beramiz. Qancha qilib beramiz? Qancha qilib beramiz? Tushib beramiz, kelishamiz. Qancha qilishdi bozorda aka? 4.5 ga bermadingiz. Barter varianti bormi aka buni? Kelishamiz. Dokumentga generalni chiqadi. Afalmena bo'ladi. Faqat afalmena sotilar ekan. Bundan oldingi Nexia 1 generalnisi bo'ladi do'stlar. Bog'lanib ko'rasizlar, akam nomerlari ekranda bo'ladi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Damazlardan boshladi aziz do'stlar. Damazlar qatorini xudo xolasa har xillardan, yangi yili eskilardan chiqarishga harakat qilamiz. Yurgani qancha yurdi aka 18-ni? 67000. 67000 km masofa bosib o'tdi. Balon holatlari yaxshi. Salonimiz prostoy bo'ladi. Endi doimiy Damazlarga o'xshab poliga bor, chexol qilingan ekan, shumkalar qilingan. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik o'zlari mingan mashina. O'zlarining nomlarida avto mashinamiz. Orqa o'rindiqlarini ham bir ko'rsatib o'ramiz. Ichidan ochiladigan olib qopsa bu. 18000cha bu yerda ichidan ochiladigan olib bersizlar aka. Bu ish yumma ochilmas ekan. Ha, bozorga chiqib injiqlik qilyaptini. 65 talik temir metani bor. Shumka. Shumkalari polni bo'lgan, eshiklari yo'q, pollari ham yo'q bo'lgan xudo xolasi. Oyoq taylari tepagacha bo'lgan. Ha, oyoq taylari bilan aka, xudo xolasi siqina qilib esta mashinani, ham issiq, ham be ovoz, orqasi dinasi umuman qo'yilmagan. Kraskalari qanday aka? Texnik holatlari yaxshi. Puli? Puli 7.5 ming. 7500 dan kami bor. Bozorda yopish suvda bo'ldimi aka? Qancha qilishdi? 7000 olib sotarlar qilishdi. 7000 berishdi, bermayapmiz. 1.5 ta bilan ish yuradimi aka? Minutchiga. Baho qilishaversin, o'ylab ko'ramanni. Barterga variantga ham sharoiti bormi aka? Yo'q aka. Faqat naqdki. Dokumentiga generalni chiqadimi aka? Mayli. Davernis. Generalni davernis berilaveradi. Navbatdagi namozni ko'rasizlar aziz do'stlar, xudo xolasa yo'li bilan qilib berishadi egalaridan. Qadrli do'stlar, navbatdagi Damaz avtomashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilganidan o'zimiz obunachilardan ekan, ko'ramiz do'stlar, 312 ming km yuritdi. Akam diska balonni 13 qo'yib 1000 km ham yurmadim deyaptilar. Salonlarini ko'rsatsak, ashiklari chiroyli qilib beshgan ekan. Yumshoq. Termatin qilingan, mana xitoycha audio sistemasi, fleshka ovchiligidan 312 ming bosib o'tgan masofasi, patalovlari ham chiroyli qilib termatin tortilgan. Anti-terlash degan massajni plasmasi nakitki. Holati yaxshi. Orqalarini ko'rsak, patalovlari, temir joylar polni o'rab chiqilgan ekan. Chexollari ham yangi taqilgan, poliklari yangi. Gazlari 65 talik gazlari bor. Aka, buni motor hadovoy, zadnemos korobkalari yaxshimi, qanday ekan? Yaxshimi? Ha, shettamilar, ha, shettamiz aka, akam bekin olibdilar. Podpisimiz. Xo'p. Podnoshkalari bor. Aka, buni motor korobkalari, muslarida ovozlari jimjitmi aka? Xudo xolasa bexijolatda. Kraskalari qayerdan deb buni? Chapalakda 2 teshik yonida.
ikkita eshigi yonida. Ikki eshikdan, o'tta eshikdan? Pastdan. Ha, past tomonlariga sepilgan, udar ham kerakli bo'lgan joyi yo'q. Pulini qancha aytyapti? 62 dan shu. 6200 dan kami bor. Sir bo'lmasa qanchaga bermaysiz aka? 56 qilishyapti. 5600 qilishyapti, bermayapsiz. Bermagan deb yarimta bilan shitadimi aka? Qo'shadi, barter varianti? Faqat naqdga. Dokumenti yenilanib chiqadimi aka? Yenilanib beraman. Yenilanda men ismimdan ishlari bitib o'radi. Xudo xolasa bog'lanib ko'rasizlar, o'zimiz obunachilardan yo'li bilan qilib beradilar. Tamasdi 2015-yilda ishlab chiqarilganda, rangi oppoq. Qancha yurdi aka bu? 41 ming kilometr yurgan 2015-yildagi Damas aziz do'stlar. Xo'p. Poliga bor ekan chexol zavodiki o'ziniki, bosib o'tgan masofasi audio sistema fleshga. SD kartligidan Yaxshi ham bor plus. Xo'p, orqa ko'rinishlari, orqa oynamiz tonirovka qilingan ekan. Mana orqalari ham polilar qilingan, lekin shumkasi yo'q ekan. Gazlari ham bormagan. Gaz qo'yilmagan ekan aka bunga. Texnik holatlari qanday endi? Motor xarobka, kadavoylari hamma yo'q yaxshimi? A'lo darajada. Tirikchilik dehqonchilik aka. Tirikchilikmi? Puli necha pul? 6900 dan tushib beramiz. 6900 dan kami bor, kelishtirib beramiz. Barter variantga ham bormi sharoit aka? Faqat naqdga. Dokumentiga generalni chiqadimi? Afarmenga qilib olishingiz mana shu. Afarmenga qilib olsa yaxshi bo'ladi. Akam nomerlari ekranda bo'ladi, do'stlar, bemalol bog'lanib savdolashib sotib olishlaring mumkin. Do'stlar, 2007-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Orzoroq Damas so'raganlar uchun qaymoq rangda ushbu avtomashinamiz. Qancha yurdi aka? Yani 400 ming. 400 ming kilometr yurdi. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. Dehqonchilik o'zlaringi mashinalaring. Ko'ringlar bor ekan, oltarali mashinasi. Chexollar chiroylidan taqib qo'yilgan. Mana 401 ming kilometr bosib o'tgan masofasi. Maytafonda yarimi bormi aka? Maytafonda yarimi tushib qoldi yo'lda. Tushib qoldi. Yo'q desa ham bo'laverar ekan. Motor korobka hada o'ylari qanday endi aka buni? Yaxshi, motor qilingan. Motorlari qilingan, 65 tali temir metallari bor. Zadni moslari qanday endi? Zadni moslar jinday ovozi. Jinday ovozi bor-a, orqalari tuzuk ekan. 10-15% bor. 2007. Kraskalari. Kraska endi petno, udari yo'q. Udari yo'q, oldi orqadan strashni udari bo'lmagan. Pulini qancha aytyapsiz aka buni? 5000 deyapmiz, kelishtiramiz. 5000 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 2007 gacha tikibasmi aka, qancha qilishdi? Naq qilishgan yo'q. Naq suvda bo'lgan yo'q, to'rda atrofda gaplashib olamizmi aka? Tetevarog'ida. Barter varianti? Yo'q, pul kerak. Pul zarli uchun sotilyapti. Dokumentiga generalni chiqadimi aka? Chiqaveradi. Generalda emas, beriladi. Ko'ramiz aziz do'stlar, navbatdagi yili eskiroq bo'lgan Damas avtomashinamiz. Az do'stlar, 2017-ga 18-yil Damas avtomashinamiz 70 ming yurgan deya buni. 70 mingdan oshiqroq yurgan ekan aziz do'stlar. Xo'p, salonlari Zavodskoy salon ekan, o'sha shubkalar Zavodskoy, poliga bo'lgan, ko'rigi bor, 70 mingdan 72 ming yurgan ekan. Audio sistemasi Zavodskoy o'ziniki, bar qo'yilgan ekan mashinaga. Qo'ygan joy zavod, padalo'ylariga o'sha joyga tegilmagan buni. Xo'p, gazlari bor. 65 tali temir balon. Orqasi bek ekan, to'g'risi yangi mashinani ochilmaydi, to'g'risi asosan. Eskilarni ochamiz. Yangilar bu tomondan ochib ko'rsatib beramiz mana. Pollari yaxshi. Yangi mashina. Bu texnik holatlari yaxshimi aka, motor hada voy. Bexijolat, ha? Kraskasi toza. Toza, toza. Puli necha pul? Buni ham shu 7 dan ortib beramiz. 7 mingdan ozroq kamini qilib beramiz. Sir bo'lmasa bozor qancha berdi aka? Mashina turishlar 66 qildi. 6600 deb bermadi. Jinday qo'ysa beramiz. Qo'sh tepa yumalasa beramiz. Barter varianti. Barobar 66 dan so'rayapti. Ha, 66 dan so'rashyapti ekosini. Bundan buni, evunisini. Berganimiz yo'q. Berganimiz yo'q. Qo'shilsa beramiz aka minuchiga. Ha, xudo. Dokumentda muammosi yo'q. Muammo yo'q. Mashinaga natasida o'zimiz pul qo'yib beramiz. Pul qo'yib beriladi. Barter varianti. Iloji bo'lsa naqqa sotsak yaxshi bo'lardi. Yetmay qolgan joyiga kelishamiz, ha, aka. Qoralik. Yaxshi odam bo'lsa, dedingizga o'tirib bo'lsa, kelishaveramiz. Ko'rasizlar aziz do'stlar, barakot o'sganar aka. Ko'rasizlar aziz do'stlar, xudo xolasa ikkita mashina ko'rsatdim akamdan, mana bunisi, bunisi. Ikkidan birini bemalol sotib olishlaring mumkin bo'ladi.
Namazlardan kütgen soragan obunachilarimiz uchun 2018-yil ishlab chiqarilgan 40000 yurgan aka. Kraskasi toza. Balon holatlari yaxshi ekan. Yangi ekan balonlar. Salonlarni ko'rsatamiz. Ashifkalar dermating qilingan, poliga bor, chexol zavatsiga o'ziniki. Uni shunga qilingan pataloylargacha. Ha, pataloylar ham chiroyli qilingan ekan. Seriyaga ashifka seriyaga o'xshagan ekan qattiqdi. Chexoliga moslab chiroyli qilib yechgan ekanda pataloylari dermating bilan o'ralgan. Polniros. Yalpaylari o'ziniki qo'yilmagan. Follar shum ko'maygan ekan. Tomlarini chiroyli qilib yechgan ekan. Gazi qo'yilmagan. Bo'lmaydi ekan mashina. Holati yaxshi. Texnik holatlari yaxshi. Kraskasini toza deb. Puli qancha aka buni? Endi 7 dan tushirib beramiz, ha? 7 dan kamini qilib beramiz. Ha, qilib beramiz. Barter varianti ham bormi aka buni? Qilib beramiz. Qilib beramiz, kelishaveramiz. Bizda-yu endi bir kelishaveramiz. Kelishsa bo'ladi. Dokumentiga deyarli chiqadi aka. Ha. Endi o'zi 100 dollarga farmeniya bo'lyapti. 100 dollar farmeniya. 100 dollar qilsa farmeniya bo'lib qoladi. Farmeniya bo'lib qoladi, o'ziniki bo'lib qoladi. Lekin nomimizda notarisda qo'l qo'yib beraveradi. Notarisda qo'l qo'yib pul sanashaveradi aka. Xudo xolasa 2018 dan kutganlar bemalol bog'lanishlari mumkin. Bularni bo'ladi, bularni. Podnoshkalari zavodskoy bo'ladi. Zavodskoy o'ziniki bo'ladi. Ko'ramiz super salondan desa bo'laveradi hammasi. Hammasi mana navbatdagisi 2004-yilda ishlab chiqarilgan aziz do'stlar. Yurgani qancha yurdi endi buni? 629000 km yurdi. Balon holatlari yaxshi ancha yangi desak bo'ladi. Ashifkalari chiroyli holatda, poli chexollari bor. Bosib o'tgan masofasi 129, adi sistemasi yo'q. Kalonkasi ham yo'q buni. Bundan oldingiz nima adi sistemasi? Ha, bu labo qilinganmi bu? Bilsin bilmayman. Sidinalari bor ekan, orqasida shunga so'raganim. Yo labo qilingan, yo o'zi shunaqasi. Vagon yozibdi. Ha, vagon yozgan dokument bo'yicha labo. Yengil vagon. Yengil vagon deb yozilgan. Zapaskalari ham, gazlari bor-a? Yo'q. Bizindan mashina. Gaz qo'yilmay minilgan. Namaz van. Kraskalari qanday? Toza. Toza. Bor-a? Bor. Texnik holatlari, motor korobkalari yaxshimi? Zadniy mostlari? Behijolat. Puli necha pul? 4.5. 4500 dan kami bor. Jindek. Qancha qildi bozor siri bo'lmasa-da, o'g'a? Endi har xil. Har xil qilishyapti. Bir to'rda atrofida gaplashib olamizmi? Tepasida. Tepasida. Barter varianti? Bo'laveradi. Kelishaveramiz. Dokumentga generalni chiqadimi? Tabiiyatni generalni damelis beraverasiz. O'zlarining nomlarida generalni damelis bilan. Ish bitadi, xudo xolasa do'stlar, to'liq ma'lumot berdim degan umiddamizda. Do'stlar, Damas vanlardan ham so'raganlar bor-da, mana Damas van o'sha yukka mo'ljallangan avtomashina 2013-yilda ishlab chiqarilganidan yurgani qancha yurdi? 269000 yurdi. Ushbu avtomashina. Salonlarimiz yaxshi, polilari bor, chexollari bor, orqalariga ham poli qilingan ekan. Dermantingmi, rezinkami? Yo, dermanting ekan. 269000 bosib o'tgan masofasi, adi sistemasi yo'q avtomashina, lekin kalonkalari bor ekan. Ajoyib. Orqasini ochsak, ko'rsatib beramiz buni ham. Orqasi ochilmasa-ki. Gazlari bor-a? 65 talik gazi bor. Orqasi ochiladimi keyin? Orqasini ochib bersangiz ko'rsatib beraman aka, orqasi tomonda. Kalitni ochilar ekan. Yo'q, qattiqroqmidi? Ha. Bostirib tortish kerak ekan. Orqalari yaxshi. Chiroyli. O'zini poliga ham, poliga poli ham. Kraskasi toza. Texnik holatlari qanday aka? Motor xodovoy, zadniy mos, korobka. Behijolat. Bu o'yiz mingan mashinami yo tirikchilikdanmi aka sizga? Tirikchilikda. Puli qancha aytyapti? 5800 kami bor. 5800 dan yo'lini qilib beramiz. Barter varianti bo'laveradi. Kelishtirib o'ramiz. Bozor qancha berdi sir bo'lmasa aka? 51.5 degan. Bermayapti. 1.5 tabidan shuradimi aka? 5.5 million berdi. Generalni bo'ladi dokumenti. Bo'laveradi. Yo'l bilan qilib beradilar. 51.5 ga bermayaptilar do'stlar, dokumenti generalni bo'ladi, xudo xolasa. Bog'lanib ko'rasizlar.
Do'stlar, yuk mashinalardan davom etamiz. Labo'da yonida. Labo'dan sal kattaroq. Labo'da akasi desa ham bo'lar ekan. Kia Prejov'mi nomi? Prejov degan nom bilan ekan. To'g'risi birinchi marta eshitishim. Shuning uchun talaffuzga to'g'ri tushunasizlar. Balon holatlari yaxshi. Asosiy texnik holatlarni tushuntirib o'tsam sizlarga. Oynalarimiz knopkada ekan. Knopkasi yangi qo'yilgan ekan to'g'riroq. Polichi xollari bo'lgan. 299 000 bosib o'tgan masofasi. Audio sistemalari bor mashinani. Orqalari ham ancha nimalar, kabinkalari ham ancha kengroq. Bo'ngolardan kichikroq. Xo'p, mana orqa balonlari ham qo'sh balon emas ekan uni yangi. Borti nechiga nechil endi aka buni? 172-290. Batafsilroq beramiz-da ma'lumotini. Motori nechta ot kuchiga ega? Motori eski motorini tushirib tashab, 138 tallik Kia 2010 yilgi motor karobkasi bilan qo'yilgan. Qo'yilgan. Texnik holatlari yaxshi, muslari zo'ri. Motor bez nomer qilingan, dokumentlar. Ha, dokumentlarni bez nomer qilingan. Xo'p, rullari qanaqa? Gidravlik, gidravlik. Kasi bor. Pechkalari bor. Pechkalari hamma yo'q, yaxshi ishlaydi. Puli nechi bilan? Puli 7.5 ming kami bor. 7.5 ming kami bor. Bu tirikchilikmi sizga yo o'zingiz mingan mashinami? Tirikchilik. Tirikchilik, rosa. Tirikchilik, ha. Puli 7.5 dan kami bor deb turibmiz. Bozor qancha qildi, sir bo'lmasa? Buni 6.5. 6.5 ga bermadi. Bermadim. Qo'shsa beramiz. Ha, qo'shsa. Barterga variantga ham kelishamizmi? Yo'q, bizda ishtir. Ishtir. Ha. Siz usta. Ishtirligidan. Dokumenti shu yerda bitadimi buni? Dokumenti mana shu yerda o'zimning nomimda general. O'zingiz nomingizda bitadi. Bog'lanib ko'rasizlar, aziz do'stlar, xudo xolasa yo'li bilan qilib qo'yib berishadi. Navbatdagi Kia avtomashinamiz. 1991-yilda ishlab chiqarilgan Koreyski Labo'da ko'ramiz navbatdagisi. Qancha yurdi aka bu? Simka qo'yaman aka. 283 000. 283 000 km yuribdi. Balon holatlari yaxshi. Bu tirikchilik emaka, dehqonchilikmi sizga? Dehqonchilik o'zingiz mingan mashina. Polilar zavodchi yo'q, tifonlari bor. Bor. Ko'ringlarda shaniyam. Tank audio sistemaga fleshka o'qiydigan qopishibdi. 834 000 ekan aka bu. 834 000 yuribdi. Ikkisimda ko'rinmaydi. Yo'q. Ha, ko'rinmay qo'yaman. Boshqacha ko'rdim. Metallari nechtali aka buni? 80 tali. 90 tali metal qo'yilgan. 80 tali. Orqalari turibga qilingan. Turli texnik holatlari qanday endi? Motor korobka, hada bo'ylari yaxshimi aka? Yaxshi, sog'. Minilaydigan mashina. Minilaydigan, pul topadigan mashina. Sarflamaydi. Hali old orqadan strashni udarlari bo'lib, bunaqalar yo'q. Xudo xolasa yaxshi aka. Mashina yurishtirishlari tekiz. Tekiz. Yaxshi. Puli nechi pul aka? Puli 6.5 ming. 6500 dan kami bor. 5900 qilishdi. 5900 ga bermadi. Bermadi. Oltin atrofida bitar ekan. Ozmas qoldi. Barter varianti ham bormi aka? Yo'q, unaqalar yo'q. Faqat naqd pulga. Dokumentga generalni chiqadimi? Yo'q. Afarmena bo'ladi. Nomlarni yotkizib olishadi. 2 million tevasida rasxoti bor ekan unisini ham. Ko'ramiz aziz do'stlar, Labo'lardan so'ragan obunachilarimiz uchun. Aziz do'stlar, Labo'lardan so'ragan obunachilarimiz uchun mana 2018-yilda oxirida chiqib 19-yilda minilgan ekan mashina. 19dan yurishni boshlagan ekan 18 dekabr. Yurgani qancha yurdi aka buni? Bittan ko'rib olamiz. 64 000 km yuribdi. Salonlarimiz zavod holatda desa bo'lar ekan, to'shakchalarda chap qo'yishgan. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka? O'ziniki. O'zi mashinangiz. Mashina furushmasiz, o'zingiz nomingizda. Gazi? Gazi port ichida. Gazi port ichiga qo'yilganmi? Ha. 100 tali balon. 100 tali balon qo'yilgan port ichida. Portlari ham faneradan qilingan ekan. Tentlariga ruxsati bo'ladi-a o'z buni aka? Ruxsati bor. Oldi orqadan kraskalari, udarlari bo'lmaganmi aka? Toza mashina. Toza mashina. Texnik holatlari yaxshidir. Hamma yo'q, zakonli. Hech qanaqa rasxati yo'q. Puli nechi pul aka buni? Bo'lishi 8900. 8900 oxir beradiganimiz. Bozor qancha qildi aka, sir bo'lmasa? 8600 qildi. 8600 ga bermadi. Yo'q. Qo'shsa beramiz. Ha. Barter varianti? Yo'q. Faqat naqdga. Dokumentga generalni chiqadimi aka? Bo'laveradi. Generalni bo'laveradi aka. Bog'lanib ko'rasizlar do'stlar, dokumentiga generalni berar ekan, lekin faqat naqd pulga sotiladi mashina.